hozirgi kunda eng asosiy defitsit bu vitamin d defitsiti hisoblanadi bekordan de bekorga bu vitamin quyoshli vitamin deb atalmaydi bunga asosiy sabab o'sha quyoshni organizmga ta'siri natijasida organizmda ichkarida vitamin d hosil bo'ladi tan olish kerak hozirgi kunda insonlarni quyosh bilan kontakti buzilgan bunga asosiy sabab insonlar asosiy vaqtini quyoshdan tashqari pana joyda o'tkazishadi aynan shuning natijasida tabiiy ravishda vitamin d organizmga tushmaydi tabiiy ravishda o'zi vitamin d organizmda qachon sintez bo'ladi kuniga kamida bir yarim soat ochiq kiyimda quyosh bilan kontakt bo'ladigan bo'lsa bunday vaziyatda vitamin d organizmga normada tushib turadi nega vitamin d organizm uchun shu darajada muhim bu nomi faqat vitamin bo'lishi mumkin lekin asosiy strukturasi bu garmon bilan teng hisoblanadi shuning uchun bu vitaminni organizmdagi funksiyasi juda ham katta qanday funksiyalarni bajaradi asosiylarini sanab o'taman birinchisi bu organizmda immunitetni ko'tarib har xil yuqumli virusli kasalliklarga qarshi kurashda vitamin d katta rol o'ynaydi bundan tashqari suyaklar va mushaklarni normal funksiyasi uchun vitamin d katta ahamiyatga ega bundan tashqari vitamin d ni eng asosiy funksiyalaridan biri bu kayfiyat ya'ni kayfiyatni yaxshilab turishda vitamin d juda ham katta ahamiyatga ega nega bunday bilasiz mavsum almashgan vaqtda misol uchun yozdan kuzga o'tgan vaqt bo'lishi mumkin yoki kuzdan qishga o'tayotgan vaqtda mavsumiy depressiyalar sodir bo'ladi aynan shu depressiyalar asosiy sababi o'sha quyosh bilan kontakt kamaygani hisobiga quyosh bilan kontakt qancha kam bo'ladigan bo'lsa sezgan bo'lsangiz organizmda depressiyalar sodir bo'ladi bu aynan shu vitamin d yecishmovchiligi hisobiga kelib chiquvchi depressiyalar hisoblanadi uy sharoitida vitamin d ni defitsitini qanday qilib aniqlashtirish mumkin buni yo'li oddiy eng asosiylardan biri ko'pchilik aytishi mumkin immunitet tushibdi va tez kasallikka chalinuvchan bo'lib qoldim deb aytishi mumkin bunga asosiy sabab aynan shu vitamin d yechishmovchiligi hisobiga immunitet pasayadi va virusiy kasalliklarga bo'lgan kurashuvchanlik pasayishni boshlaydi va tez tez o'sha inso'ng kasal bo'lib turadi bundan tashqari organizmda o'sha oyoqlarda yoki suyaklarda doimiy og'riqlar paydo bo'lib turishi mumkin va eng asosiysi har doim o'sha insonda de, depressiyani kuzatishimiz mumkin qabulga keladigan bemorlarni to'qson foizi vitamin d ichaman lekin hech qanday o'zgarishlar bo'lmaydi natija ko'rmayapman deb aytishadi bunga asosiy sabab bir xil hammada asosiy xatoliklar bo'lishi mumkin bu qaysi xatoliklar eng asosiylardan biri bu vitaminni ko'pchilik kichik dozada uzoq muddat iste'mol qilib yurishadi misol uchun uch üç ming dozada yoki ikki ming dozadagi vitamin d bir yil ikki yil davomida ichib yurishadi bu vitamin ichish organizmga hech qanday o'zgarishlar kiritmaydi o'rtacha dozadagi ki vitamin d kurs bilan ichib boriladi asosiy o'rtacha doza vitamin d miqdoriga qarab aniqlashtiriladi birinchi navbatda vitamin d miqdori aniqlashtiriladi ya'ni analiz topshirib ko'riladi va o'sha dozadan kelib chiqqan holda besh mingdan o'n ming dozirovkagacha vitamin d bir mahal yoki ikki mahal ichilishi mumkin ko'pchilik bemorlar hattoki vrachlar ham vitamin d ni o'n ming dozasidan qo'rqishadi nega bunday bunga asosiy sabab vitamin d o'n ming dozada ichib boradigan bo'lsa organizmda keyinchalik kalsinoz jarayonlarini rivojlantirishga sabab bo'lishi mumkin bu kalsinoz jarayonlari misol uchun organizmda tomirlarda agar rivojlanadigan bo'lsa keyinchalik bu yurak ishimik kasalligi va o'sha qon tomirlarni butunlay yopilib qolishi natijasida keyinchalik infarkt keltirib chiqarishi mumkin deb o'ylashadi yoki buyraklarda tosh hosil bo'lishi mumkin kalsiyli toshlar yoki o't qopida kalsiyli toshlar hosil bo'lishi mumkin deb o'ylashadi agar bu vitaminni kichik dozada uzoq muddat ichiladigan bo'lsa aynan shu jarayonlar hosil bo'lishi mumkin statistika ma'lumotlariga ko'ra kichik dozadagi vitamin d ni uzoq muddat iste'mol qilinishi natijasida keyinchalik bu jarayon kalsiy litoshlarni keltirib chiqarishiga sabab bo'lgan yana bir eng katta muammolardan biri bemorlar o'rta dozadagi yoki yuqori dozadagi vitamin d ni kurs bilan iste'mol qilib yuradigan bo'lsa ham lekin vitamin d miqdori normaga qaytmaydi ho' birinchi navbatda aytib o'tishim kerak norma qanday bo'ladi har doim norma vitamin d qondagi miqdori yuzga qarab harakat qilinadi ya'ni o'sha qondagi vitamin d agar yuzgacha bo'ladigan bo'lsa bu norma hisoblanadi agar yuzdan yuqori bo'ladigan bo'lsa bu vitamin d ko'payib ketganidan darak beradi va doza kamaytiriladi kalsinoz jarayoni hosil bo'lmasligi uchun hozirgi kunda vitamin firmalar vitamin d uch plus vitamin k ikki moddasini qo'shimcha ravishda ishlab chiqarishni boshlashdi aynan shu vitamin iste'moli natijasida organizmda kalsinoz jarayoni hosil bo'lmaydi va bemalol siz vitamin d iste'mol qilishingiz mumkin bu jarayonlar hozirgi kunda statistik ma'lumotlarga ko'ra kalsinoz ya'ni toshlarni hosil bo'lishini oldini olish maqsadida yaxshi ko'rsatkichlarni ko'rsatib keldi va o'zini oqladi va hozirgi kunda bu vitamin sotuvda mavjud bugungi qisqa va foydali video shulardan iborat edi agar sizga video foydali bo'lgan bo'lsa layk like, qo'yishni unutmang savollar bo'ladigan bo'lsa izohlarda yozib qoldiring ko'pchilik beradigan savol ish manzilini so'rashadi ish manzili telegram kanalda berilgan telegram kanal ssilkasi videosida berilgan o'sha ssilka bo'ylab telegram kanalga o'tishingiz mumkin yoki telegramni o'ziga o'tib doktor norplatov deb yozadigan bo'lsangiz ham telegram kanal chiqadi o'sha yerda ish manzili va ish vaqtlari qaysi vaqtdan qaysi vaqtgacha bemorlar qabul qilinishi qay tartibda qabul qilinishi haqida ma'lumot berilgan